ohang bor kuyida, ertaning tashvishi o'yida, mehmonin qutlaydi mezboni, to'y bo'lsa o'zbekning uyida. Mehnatdan rizqini teradi, farzand deb qaddini keradi, topganin bir kunda elga beradi, to'y bo'lsa o'zbekning uyida. Bismillahirrahmanirrahim. Avvalo Allohning nomiyle, Allohning kalomiyle barchangizga assalomu alaykum deymiz. Biz bandalarini go'zal suratda yaratgan va cheksiz ne'matlarga burkagan Alloh taologa behisob, beadad shukronalarimiz bo'lsin deymiz. Buyuk Parvardigorning buyuk irodasiyle buyuk vazifalarini o'z zimmalarida ko'targan, u bizni hidoyat yo'liga boshlagan oxir zamon payg'ambari, suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin deymiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Qaddidan da qadri baland qadrdonlar, oilamizning alp ustunlari, suyangan tog'larimiz, ishongan bog'larimiz, uyim, joyim, bolam, chaqam deb yelib yugurgan otajonlar, akalar, ukalar, yoshlari ulug', qadamlari qutlug', bir qo'lida beshikni, bir qo'lida dunyoni, oyoqlari ostida jannat eshiklarini beminna ko'tarib yuruvchi munis mo'tabar onajonlarimiz, dilbar opa-singillarimiz, qolaversa ushbu muhtasham saroy ostonasidan qadam xatlagan barcha aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, qadaminglarga hasanotlar bo'lsin deb qolamiz. Ko'ngil to'y tantanalar majmuasiga xush kelibsizlar azizlar. Sizu bizni mana shunday fayzli oqshomda diydor ko'rishtirgan Allohimga behisob, beadad shukronalarimiz bo'lsin deb qolamiz. Bugun elga chiroyli dasturxon yozgan Saydaliyevlar va Qidiraliyevlar xonadonning bekajonlari Muhabbatxon opajonimizga, Gulchehraxon opajonimizga, qolaversa xonadon ulug'lari Baydullaxon otajonimizga, Tohirjon otajonimizga, bujonlari Rohatoyxon onajonimizga va Mamlakatxon onajonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kechamizning malikasi Mehrangizxon, hayotingizga kirib kelayotgan qirolingizga qirolicha bo'ling, begingizga begoyim bo'ling, shahzodangizga shahzoda bo'ling. Dalirjonni mehrangizi bo'ling. Sevib, sevilib yashang, baxtli hayot kechiring. Hayotda shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Omadga suyanib turing-da, hayot so'qmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayotingizni xushnud davom eting. Singiljonim Mehrangizxon, bugun katta hayot ostonasiga qadam ranjida qildingiz. Ilohim tinch, totuv hayot kechiring deymiz. Zeroki oilaning tinchligi yurtning farovonligidir. Allohim inom etmish ulug' ne'mat, o'g'ildir, qizdir, mo'min, mo'mina, muslim, muslima. Eng asosiysi 7 muchasi sog' farzandlarning ota-onasi bo'lib yurishingizni tilab qolamiz. Singiljonim Mehrangizxon, yana bir bor egningizga biram yarashgan kelinchak libosingiz muborak bo'lsin. Yoningizga biram yarashadigan Dalirjondek suyukli yoringiz muborak bo'lsin deymiz. Yor-yorlardan namunalar keltiramiz. Hay hay ulam, jon ulam, baxting bo'lsin yor yor. Payg'ambarning qizidek taxting bo'lsin yor yor. Payg'ambarning qizini kim ko'rgan bor yor yor. Ota-ona uyiga kim to'ygan bor yor yor. Zargar qilgan zanjirni uzib bo'lmas yor yor. Alloh qilgan taqdirni buzib bo'lmas yor yor. Yig'lama qiz, yig'lama, to'y saniki yor yor. Ostonasi tillodan, uy saniki yor yor. Hurmatli Mehrangizxon va Dalirjon, bugungi baxtingiz chin baxt, taqdiringiz chin taqdir bo'lsin deb chiroyli niyatlarimizni bildiramiz. Kechamizning ijodkorlari bilan tanishtirib o'tishga ijozat bergaysiz. Bugungi kechamizning xushovoz xonandasi Ilhomjon Jo'rayev va sozanda akamiz Faxriddin aka ustozimiz va videograf akalarimiz Xusrafjon Hamidovlar bilan bugungi kechaning fayziga fayz qo'shishda bel bog'laganmiz. Qani unday bo'lsa, xushovoz xonandamiz Ilhomjon Jo'rayevga beramiz. Marhamat.